Şimdi bir soru vardı. Şu ölümden keyingi holatlar ozgina tushunib berib o'tasizmi? Inson vafot etgandan keyin qanaqa holatlar bo'ladi, nima bo'ladi? Shularni bilmoqchi edim. Xo'p, o'limdan keyingi holat to'g'risida Qur'oni Karim, hadis shariflardagi sahih rivoyatlarda ochiq oydin bayonotlar kelgan va islom ummati g'ayb masalalarida sahih rivoyatlardan boshqa gaplarni gapirmasligi buyurilgan. Qabr holati, qabrdagi hisob-kitob, undan keyin qayta tirilish, mahshardagi to'planish, vuquf, keyin o'sha hisob-kitobga borish, tarozi, mezon, sirot ko'prigi kabi hisob-kitoblardan o'tish masalasi to'g'risida Qur'oni Karimda ochiq-oydin oyatlar, ba'zi o'rinda ishoralar, hadis shariflarda ochiq-oydin dalolatlar kelgan. Inson bunga o'xshagan ma'lumotlarda g'aybga iymon bobidan iymon keltirish kerak. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Alif la mim zalikal kitabu la rayba fi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil g'ayb degan. Alif la mim, mana bu kitob, unda hech qanday shubha yo'q, taqvodorlar uchun hidoyatdir. Taqvodorlar kim desa, allazina yu'minuna bil g'ayb. Ular g'aybga iymon keltirgan odamlar. G'aybga iymon keltirish insonning ilhomiy tasavvuridan paydo bo'lmaydi. Menimcha degan tushuncha bilan oxiratdagi, qabrdagi hodisalarni tasvirlash to'g'ri emas, tasvirlab bo'lmaydi. Faqat va faqat Qur'oni Karimda oyat va o'sha oyatlarni tushungan sahobalar, payg'ambar alayhissalotu vasallam tushuntirib bergan ma'nolar, Qur'onning o'zini oyati o'zini tafsir qilishligi, Qur'oni Karimdagi oyatlarni tasdiqlovchi, bayon qilib kengaytirib beruvchi sahih rivoyatlar orqali bilamiz. Demak, inson o'lganda undan ruh chiqadi. Insondagi ruhni Alloh subhanahu va taolo ba'zi o'rinda jon ma'nosida zikr qilgan. Masalan, Alloh payg'ambar alayhissalotu vasallamga Qur'onni nozil qilishligini ne'mat olarak eslatarkan aytadiki: "Va kazalika awhayna ilayka ruhan min amrina." Xuddi shuningdek biz senga o'zimizdan bo'lgan ruhni nozil qildik degan. "Va kazalika awhayna ilayka ruhan min amrina." Ruh shu Qur'on shu. Yoki vahiy deydi ulamolar. O'zimizdan bo'lgan vahiyni nozil qildik. "Ma kunta tadrimal kitob valal iymon." Kitob nima, iymon nima bilmagan edingiz hali. Payg'ambar alayhissalotu vasallamda kitob, iymon haqidagi ta'limotlar risolat kelguncha shakllanmagan edi. Jaholatdan bezigan edilar, odamlarni to'g'ri yo'lga chiqarish uchun yo'l qidirayotgan edilar-da, lekin haqiqiy iymon, kitob, ma'lumot, ta'limot haqida umuman madrasa ko'rmagan edilar, hatto yozish, chizishni o'rganmagan edilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallamni Qur'oni Karimda an-nabiyul ummi deydi. Nabiyul ummi, payg'ambar ummi. Ummi degani onadan tug'ilganda qanday savodi bo'lsa, shundoq qolgan degani. Ummi deb shunga aytiladi. Um kalimasidan olingan, ona kalimasidan. Onadan tug'ilganda qanday savodi bo'lsa, o'shandoq savod o'qimagan, ya'ni madrasa ko'rmagan, ta'lim olmagan. Siz shunaqangi odam edingiz, deyapti Alloh taolo. Ma kuntra tadrimal kitob, kitob nima, yozish nima, o'qish nima bilmasdingiz. Valal iymon, iymon nima bilmasdingiz. Biz sizga ruhni nozil qildik deydi. Demak, inson hayotidagi Qur'oni Karim va hadis shariflarning o'rni jasaddagi ruhni o'rniga o'xshaydi. Jasadda ruh naqadar ma'no kasb qilsa, inson hayotida Qur'on va sunnat ana shundoq kasb ma'no kasb qiladi. Endi jasaddagi ruh haqida Makka mushriklari payg'ambar alayhissalotu vasallamdan kelib so'rashgan. Ular payg'ambar alayhissalotu vasallamni risolatlariga qarshi chiqish uchun qo'llarida imkoniyat qolmasdan turib borib nasroniy va yahudiylarning ahli kitoblarining
ulamolaridan masala so'rashgan borib. Kelib aytishganki, bizda bittasi payg'ambarman deb chiqdi. Shu payg'ambarman degan odam ga sizlar kitob o'qigansizlar, sizlarda kitob nozil bo'lgan. Savol bersak, o'sha savolga javob bersa, shu javobiga ko'ra uni payg'ambarmi, payg'ambar emasligini bilsak, yo'l ko'rsatinglar deyishgan. Shunda ahli kitoblarning ulamolari aytganki, 3 ta savol beringlar. 3 ta savolga faqat va faqat payg'ambarlargina to'g'ri javob bera oladi. Birinchisi nima desa, birinchisi Zulqarnayn hodisasi. Zulqarnayn. Yas'alunaka an Zulqarnayn. Qul sa'atlu alaykum minhu zikra. Ya'ni sizdan Zulqarnayn haqida so'rashadi. Yas'alunaka an Zulqarnayn. Zulqarnayn haqida so'rashadi. Qul ayting. Sa'atlu alaykum minhu zikra. Sizlarga uning to'g'risida xabarlarni tez fursatda tilovat qilib beraman, o'qib beraman. Yana bittasi Ashobu Kahf. Tarixda g'orda tog'utning zulmidan qochib, yakka Allohga ibodat qilaman degan saroyda chiqqan yosh yigitlar fityatun amanu, Qur'onda fityatun amanu kelgan. Ya'ni iymon keltirgan yigitlar. Fitya kalimasi o'sha balog'atga yetgan 18 yosh bilan 40 yosh orasini ichiga oladi. Fityatun yigitlar. Iymon keltirgani uchun tazyiqqa uchrab, tazyiqdan qochib bir g'orga kirib uxlashadi. Bitta uxlab o'rinlaridan turishganda bir-birlaridan so'rashadi. Qancha uxladik? Bir kun yoki bir yarim kun. Vaholanki 309 yil uxlashgan. Qur'oni Karimda bularni Alloh taolo zikrini keltiryapti. Mana shu savolni ber degan ahli kitoblar mushrik Makka mushriklariga Muhammad alayhi salatu vasallamning oldiga borib, ber shu savolni, buni faqat payg'ambar biladi. Bu haqidagi ma'lumotlarni boshqa hech kim bilmaydi. Uchinchisi ruh. Ruh haqida so'raysan, ruh haqida ruh undoq bo'ladi, ruh mundoq bo'ladi desa yolg'onchi bo'ladi. Ruhni faqat Alloh biladi degan bo'lsa, unda payg'ambar bo'ladi. Chunki payg'ambar biladiki, ruhni hech kim bilmaydi, faqat Alloh biladi. Bu savolni cho'ntaklariga solib, o'sha zamonni jakuylari, o'sha zamonni mol yo'ldoshlari yugurib kelib, payg'ambar alayhissalotu vasallamga savolni berishadi. Payg'ambarlarning hissalotu vasallam biladilarki, o'zlaridagi yo'q ma'lumotni so'ralsa, Alloh albatta vahiy nozil qiladi. Buning javobini ularga aytib beradilar. Shuning uchun aytadilarki, ertaga kelinglar, masalani javobini sizlarga aytaman deydilar. Lekin ana shu joyda insonlik, insoniy tabiat payg'ambar alayhissalotu vasallam inshaalloh deyishlik eslardan chiqadi. Bu ham asl hikmat. Bir narsani Alloh esdan chiqartirsa, bizni esimizda qolmaydi. Alloh esdan chiqartiradi. O'zi bir ma'noda ne'mat u ham. Nimaga desa, Allohning diniga, Allohning diniga, Allohning suygan bandalari loyiq bo'ladi. Alloh suymagan bandalarini yalindib iltimos, shu bizni dinga kiring demaydi. Alloh taolo o'zini baytiga, o'zining diniga, o'zi sevgan, o'zi suygan qalbi inobati bo'lgan odamlarni qabul qiladi. Aqliy malakaga qabul qilmaydi. Aqliy malaka iymonning asosi emas. Shunaqa dono odamlar bo'lgan, Allohga iymon keltirmasdan o'tib ketgan. Qalbi inobat, qalbingizdan bo'lgan labbay degan inobat, ijobat bo'lsa, Alloh taolo uni nima qiladi? Hidoyat qiladi. Qur'oni Karimda Alloh taolo "Alladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana" degan. Siz harakat qilsangiz, bizni yo'limizda mujohada qilgan, harakat qilganlarni biz hidoyat qilamiz degan. O'sha hidoyatni inson o'zi tomonidan bo'lgan boshlang'ich ibtidosi bo'lish kerak. Alloh taolo ularni o'sha savol bergan mushriklarni dinga kirishini balki xohlamagandir. Chunki u mushriklarning qalbidagi savol berishdan ko'zlagan maqsadi ilm o'rganib, uni qabul qilish emas edi o'zi. Alloh biladi uni. Shuning uchun payg'ambar alayhissalotu vasallam inshaalloh deyishni esdan chiqardilar. Alloh subhanahu va taolo ertasiga oyat nozil qilmadi.
indiniga oyat nozil qilmadi. 3 kun o'tdi, 5 kun o'tdi, 10 kun o'tdi, oyat nozil bo'lmadi. Makka mushriklari kelib hamma joyga jar solishdi, baqir chaqir qilishdi. Ha, ko'rdinglarmi? Ana bu savolga javob bera olmayapti. Ana bu yolg'onchi ekanmi deyishi boshlashdi. Keyin Alloh taolo oyat Kahf surasini nozil qildi. Kahfdan oldingi surada ruh haqida oyat bor. Alloh taolo Qur'onda ruh haqida aytadiki: "Yes'alunaka anir ruh." Sizdan ruh haqida so'rashadi. "Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila." Qul. Qulir ruhu min amri robbi va ma utitu min al-ilmi illa qalila. Sizlarga ruh haqida oz ilm berilgan, ruh Rabbimning ishidir deb ayting dedi. Birinchi savolga to'g'ri javob bo'ldi. Birinchi savol. To'g'ri javob bo'ldi, ular bu savolning javobini eshitdi. Ikkinchi savol Zulqarnayn haqida. Qur'oni Karim Zulqarnaynning qissasini alohida Kahf surasida taxminan 2 bet, 3 bet, balki 4 bet atrofida uning hikoyasini keltirgan. Yes'alunaka an dil qarnayn qul sa'atlu alaykum minhu zikra. Uni xabarini, uning zikrini, ya'ni biz sizga tezda tilovat qilib beramiz. Tilovat qilib beradi Alloh taolo. U o'sha mag'ribdan mashriqqacha yerni egallagani, Ya'juj Ma'jujlar bilan ro'baro kelganligi, ularni tog'ni orasiga berkitib ustidan temir va misdan bo'lgan narsani quyib ishlab berkitganligi ko'p hodisalarni keltirdi. Keyin Ashobi Kahf. Kahf surasi aynan Ashobi Kahf surasi Kahf hodisasi bilan boshlanadi. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihi alkitob va lam yaj'al lahu ayvaja qayyiman liyunzir. Alloh taolo bu surada hamd sano bilan boshlab shunday kitobni nozil qildi o'zining bandasiga. U kitobda hech qanday qing'ir, qiyshiq narsalar yo'q. Qoyyiman. Haqiqiy to'g'ri kitob. O'sha insonlarni to'g'ri hidoyatga bosadi, yo'llaydigan kitob deb shu oyatlarni davomida Alloh taolo ya'ni Ashabul Kahf va Raqim kanu min ayatina ajaba. Siz Kahf va Raqim o'sha raqamlangan degan ma'nosi raqim bu g'orga kirib ketganlarida nomlarini, ismlarini raqamlab yozib qo'yib, g'orni og'zini berkitib tashlashgan, keyin ular vafot etgandan keyin o'sha hodisa keyinchalik butun insoniyat tarixida mashhurligi tarix varaqlarida qolgan. Ularning hodisasi sizga ajablanarli olami? Undan boshqa mo'jizalarni ko'rmayapsizmi? Allohning oyatlariga iymon keltirishingiz uchun albatta Ashobi Kahf hodisasini sizga aytib berish kerakmi? Raqim hodisasi sizga kerakmi? Allohga iymon keltirishimiz uchun beliga Alloh deb yozilgan qo'y tug'ilishi shartmi? Alloh, Alloh deydigan sher Alloh deyishi shartmi? Undan boshqa mo'jizalar yetmayaptimi degan ma'noda kesatik ma'nosida Alloh taolo nozil qildi. Ana shu oyatlarda ruh haqida, jon haqida so'rayapsiz. O'sha insonga inson ekanligini bildirib turgan mo'jiza, hech kim uni nimaligini tasavvur qila olmaydigan ajoyib ma'no, mohiyat insonning joni hisoblanadi. Qur'oni Karimni yuqorida men sizga ruh ekanligini aytdim. Qur'oni Karim oddiy kitob bu, boshqa kitoblar bilan bir xil degan odam haykal bilan insonni ko'rsatib, bu ikkalasi bir xil degan odamga o'xshaydi. Masalan, haykalda ham burun bor, ko'z bor, quloq bor, og'iz bor. Insonda ham burun bor, ko'z bor, quloq bor, og'iz bor. Uni ham shunaqa suratda haykaltarosh yasagan. Bu ikkalasi bir degan odam oddiy kitob bilan Qur'oni Karimni bir deganga o'xshaydi. Vaholanki insonda ruh bor. Haykaldan farqi inson tirik jonzot. Undagi ma'no, undagi mohiyat, undagi asl iroda ruh. Ruh chiqqan zahoti insonning jasadi haykaldan farqi qolmaydi. Ya'ni haykal qandoq bo'lsa, inson ham shunda loydan yasalgan. Tuproqdan yasalgan, chiriydi, tuproqqa aylanadi. Ruh o'lmaydi. Kofirning ruhi ham o'lmaydi,
Mu'minin ruhu hem ölmeydi. Allah subhanahu wa ta'ala insanını şunday acayip bir mucize kılıp yarattı. Varlık içi de insandan üstünü yok. Yeryüzündeki mevcudatlar içi de insandan zoru yok. İnsandan acayibi yok. İnsandan kora ahsanu takvimi yok. Bu Darwin talimatı da yürgen hani bu beçare ateistler ne kadar seviyesiz ekanligini ispatlaydigan mevcudat insan. Darwin talimatı da hani bir ikisi tarihçi deyip çıkıp aldı, köçeye çıkıp alıp yapıyordu. He, evolüsyon nazarı yani çelemulleler inkar kılar deyip koyardım ya. Ne miymiş? İnsanını primatlardan payda bugünemiş insan. Tasadüfler bilen payda bugünemiş. Öy dediğin adam yok. Tasadüfler bilen payda bulsa ne miyge fakat insan yetip geldi buna hangi mükemmel seviyege. Ne miyge insan üstü insandan az yine pasrak, insandan başkaça şekilde onli mevcudat yok. Ne miyge? Nutkula digen, yani nutku bilen, aklı bilen, bütün dünyanı yani tasarrufuge oladigen, küçüge ege boladigen, ne miyge başka mevcudat yok. Yeryüzü yağda tursun, Osmanlılar ki çıkıp yaptı insan. Onge berilgen tefakkür, onge berilgen kabiliyet, neticesidir. İnsanını demek Allah yarattı. La tenfiduna illa bi sultan fe bi ayyi ala'i rabbikuma tukezziban. Rahman sonrası da. Osmanlılarga şunday biz tosuklar, pardalar koyduk deydi Allah Teala. Onu yorup çıkıp getirmeyseler. İlla çıkadigan bulsanlar sultan bilen çıkasılar. Sultan ilim şu. Küç bilen, kuvvet bilen, tayar geldik bilen çıkasılar. Demek biz ne? Yerden, kosmoske çıkışımız ne hem imkaniyeti barligini Allah Teala kanuniyetlerden kursatıp koyken. Kanunlarını topsak çıkavuramız. Bunun muamması yok. Lekin Kur'an bizge yeri yüzde yaşayışını uğurgetti. İnsan ana şu ruh bilen mana kasıp kıladı. Ruh kurtarılsa oldu. Cesat öledi. Sahih hadislerde kabirge insanını koyulsa onu kömüp ketken adamlar yetti kadem uzaklaşkenden keyin ularını aldıge ikide farişte kıladı. Sahih rivayetlerini hulasasına yetibiriyip ben. İkide farişte kırıp geledi ve ular Rabbin kim deyip soraydı. Eğer Rabbim Allah dese dinin neme deydi. Dinim İslam dese peygamberin kim deydi. Peygamberin kim degen savolga eğer Muhammed aleyhissalatu vesselam'ını aitse ya ki üçüncü halat boyunca türlü rivayetler var. Bittesi de Peygamber aleyhissalatu vesselam'ını özlerini kursatadı. Bu kişi hakkında ne deysen deydi. Degen de eğer o kurgan adamlar bu Muhammed aleyhisselam beni peygamberim dese buldu kutuladı. Kiyin o uşa anakadı atanımaydı kabırda uşa kabırda huddu yenge üylengen yigittek yotadı. Yotarsan yenge üylengen yigittek küngülde gam gussa bulmaz bir çigittek deydi. Sufu Allah'a keltirgen bunu. Demek o kabirde bana şu soru cevaplar buluşluğu sahih rivayetlerde var. İnsanın aklına doğru kemiydi, mikrofon çürüp gördü. İnsanın kuş yiyip gitse nime buladı, portla parçalanıp gitse, yanıp külüp gitse, suda akıp çırıp balıklar ye, yem bup gitse nime buladı degen sorularını mutazileler bergen. Ahl-i sünne vel cemaa aytadı ki, biz o alemle, yani barzah degen alem, insan ölgenden keyingi, neçidir ölçemlik alem o. Uşa alemdeki vaziyetini, kanday, nime, ekelligini bilmeyimiz, bilişke mecbur emmesimiz. Demek ki, çünkü bizge keliyetken sahih rivayetlerdeki haber bizge kifaya. Sahih rivayetlerde keliyette Resulullah'ın hadisleri de sahih, hatta mutawatir, manan mutawatir, kabir hakkındaki hadisleri. Kur'an-ı Kerim'de işare var. Kur'an-ı Kerim'de. İki merte azaplayımız münafıklarını, kafırlarını, iki merte azaplayımız, kiyin aşaddi azapka tartamız değildi Kur'an-ı Kerim. İkide azap değil mi? Birincisi ölüm azabı, ikincisi kabir azabı. İbn Abbas'ta rivayet var, ikinci azap kabir azabı. Üçüncüsü kiyin cehennemge tartıladı bunlar. Degen rivayetler var. Ancak şu rivayetlerini yani umumi muhtevası da, umumi manasını
yig'ishtirib xulosa chiqarganda ahli sunna val jamoa qabrdagi azob chin deydi. Qabrdagi rohat chin deydi. Sufa Allayor ahli sunna val jamoani aqidasini yozganlar Sabotul Ojizinda qabr haqida alohida ajoyib baytlarni aytganlar. Qabr azobi kofirlarga dur chin. Ko'rar go'rning azobin ba'zi mu'min deb boshlaganlar. Qabr azobi kofirlarga aniq bo'ladi. Ba'zi mu'minlarga ham bo'ladi. Sa'd ibn Mu'oz radhiyallohu anhu vafot etganlarida payg'ambar alayhisolatu vasallam buning vafotidan arsh larzaga keldi deganlar. Janozada tobutni farishtalar ko'tarib olborgan. Jussalar og'ir kishi bo'lgan, sahobalar yengil ko'tarib ketdik deganda payg'ambar alayhisolam nima sizlar biz ko'tardik deb o'ylayapsizlarmi? Qancha ham farishta tushdi, o'sha farishtalar ko'tarib olbordi deganlar. Shunaqa odam. Jannatiy bashoratini olgan odam. Shu odamni qabrga qo'yganlaridan keyin qabrdan uzoqlashib turib aytganlarki, solih bandani qabr siqdi deganlar. Jannat bashoratini olgan odamni ham siqishi mumkin. Ulamolardan ba'zilari aytadi, qo'y boqardi Mu'oz ibn ya'ni Sa'd ibn Mu'oz radhiyallohu anhu o'sha qo'ylarining najosatlari kiyimlariga tekkan, shundan saqlana olmay qolgan bo'lishlari mumkin. Qabr azobining sabablaridan biri chaqimchilik. Chaqimchi odamga qabr azobi bo'ladi. Qabr azobidan biri zinokor. Zinokor. Birovning nikohidagi ayol bilan zino qilgan erkakka butun qabr azobining yarmi beriladi. Shunaqa qattiq azob bor. Keyin o'zini najosatidan tozalanmay yuradiganlar. Bemustahab, masalan, Kamol yo'ldoshga o'xshagan bemustahab odamlar. Ular haqida ham Bobo Murod Abdullaga o'xshagan yuvuqsiz odamlar. Endi men ularni qabr azobini ko'radi demoqchi emasman. Hayotda uni inkor qiladi-yu, ular o'sha ketini ham yumaydigan odamlar. Bular buni masxara qiladigan odamlar. O'zlari shu haqidagi hadislarni olib kelib yolg'on deyishga harakat qiladi. To'g'risini isbotlab bersangiz, nima deyapti? Javob bera olmasdan, ko'ryapsizlarmi? Abror faqat shunaqa masalalarni ko'tarib yuribdi, deyapti. Axir senga javob beryapmiz-ku. Ey, molni yo'ldoshi, senga javob beryapmiz. Sen javobga, ya'ni javob bera olmaganing uchun uni tanqid qilyapsan. U masalalardan ko'ra yuksak, baland masalalar bor. O'shaning uchun bu masalalarda biz hadislardagi sahih rivoyat Qur'on-i Karimning oyatlaridagi sahih rivoyat bilan kelgan tafsirlarga va shu xulosalarni qilib bergan ulamolarimiz, Maturidiy mazhabi, Hanafiy uslubi shularga suyanaroq ahli sunna va jamoaning tushunchasiga iymon keltirganmiz. Keyin qarzdor odam qabrga tushsa, qarzi uzilmaguncha kishanli holda yotadi. Bunga ham sahih hadislar bor. Qabrdagi azob bir qancha tur aytilgan, shunaqa shunaqa deb. Rohat bir qancha tur aytilgan, shunaqa shunaqa deb. Uchta savolga javob bergandan keyin unga jahannamdan joy ko'rsatiladi. Asli joying bu yerda edi deyiladi. Lekin sen to'g'ri yo'lni tanlading, to'g'ri zotga ergashding, to'g'ri kitobga iymon keltirding, endi seni joyingni Alloh jannatga almashtirib qo'ydi deyiladi. Jannatdan tikilib o'tiradi. Yangi uylangan yigit qanaqa baxtli bo'ladi. Ertalab yaxshi ko'rgan yori uyg'otadi uni. O'shani kutib yotadi. Xuddi shunaqa. Jannatdan bir xur uni oldiga kelib, "Men siz uchun tayyorlab qo'yilganman." Qo'liga tasbihni bir uchini beradi. Keyin odam tasbihni ushlaganda dur bo'lib sochilib ketadi. O'sha durni olib xijolat bo'lmang deb ipini bir uchini unga, ipini bir uchini o'zi sekin tasbih donalarini yiqquncha qiyomat bo'lib qoladi deydi. Bular bu rivoyatlar insondagi qabr hodisasiga tegishli sahih rivoyatlarda kelgan. Bunga biz iymon keltiramiz, sahih bo'lgandan keyin to'qima emasligini bilganimizdan keyin ularga iymon keltiramiz. Shu bilan kifoyalanamiz. Tushunarlimi?